tarixda shunaqa vaqtlar bo'lgan, hamma narsa tushunarli bo'lgan va odamlar har narsaga bahslashmagan. Masalan, oldinlari agar inson semiz bo'lsa, xuddi mendek, bu tushunarli edi. Nega odam semizligi? Inson semiz chunki u ko'p ovqat tanovul qiladi, kam harakat qiladi, o'z vaqtida tanovul qilmaydi. Bu aniq hammaga tushunarli edi. Odamlar izlanishlar qilib, ilmiy yondashishmagan bu narsaga, chunki bu aniq va ravshan. Lekin bugun biz oldingidek yashamayapmiz. Hozirgi yashayotgan hayotimizda mening semizligim sababi har bir kishiga va hammaga bog'liq, mendan boshqa. Men uylangan vaqtim 90 kg edim. Hozir esa 130 kg. Lekin xayolimga kelmaydi. Qo'limni ko'tarib, semizligimning sababi bu mening ko'p ovqat tanovul qilayotganim deyish. Yo'q, men barmog'im bilan hammani va har bir kishini ko'rsataman o'zimdan boshqa. Xotinimni, qarindoshlarimni, men ko'p sayohat qilaman, u yoq qilaman, bu yoq qilaman. Istagan tasavvur va bahonani qiling, lekin haqiqat semizligingizning sababi sizsiz, boshqa hech kim va hech narsa. Birodarlarim, bugungi kunda biz shunaqangi bir asrda, davrda yashayapmiz. Hech kim qo'lini ko'tarib javobgarlikni olishni xohlamaydi. Hozirgi yashab turgan zamonamizda Allohga qasam, din bizga juda ham kerak. Biz esa dindan qochyapmiz. Dinni chetlab o'tib ketyapmiz. Bugungi kunda virusga o'xshab tarqalayotgan yagona video bu istagan 7 daqiqalik videoingiz. Undan uzunrog'i esa yo'q, chunki u uzoq vaqt davom etadi, zerikarli. Men Qur'onni o'rganmoqchiman, yodlamoqchiman. Osonroq yo'li bormikan internet orqalimi? O'tirib o'qib o'rganish yo'q. Oldin shunaqa vaqt edi. Kimdir qomatini kattaroq qilmoqchi bo'lsa, bu hammaga aniq edi. Agar qomatingni katta qilmoqchi bo'lsang, sen sport zal borishing kerak edi. Sport zalga kelganingda temir ko'tarishing, gantel ko'tarishing, qattiq mashq qilishing, keragicha ovqatlanishing kerak edi. Bu aniq edi. Bugun esa boshqacha. Angliyada qanaqaligini bilmadim-u, lekin Sidneyda birodaring shamol bo'lsa uchib ketadigan qalamdek qomati bilan 2-3 hafta yo'qolib ketib, quloqigacha muskul shirib qaytib keladi. Birodar, qanaqa qilib buncha katta bo'lib ketding? Balaq bilan kashish yedim og'ayni. Hamma asteroidlar uning yuzida ko'rinib turibdi. Lekin u meni ishontirishga harakat qilyapti, kartoshka bilan balaqdan shunchalik o'zgarganiga. Va siz qisqa va oson yo'lni tanlaganingizda dindan olib olmay chetlab o'tib ketasiz. Bizni keyin nima bo'ladi? Asteroid qabul qilgandan keyin qanaqa asoratlar qolsa, shunaqa asoratlar bo'ladi. Hozir yashayotgan davrimizda siz bilasiz ummatlar qanday holatda ekanligini. Istagan shingizdan so'rang, qani aytib biladim ummatlar yaxshi holatda baxtli deb. Lekin kimning aybi bu? Kim javobgar ummat uchun? Kim javobgar bu yashab turgan joyimizning jamoatlari uchun? So'rasangiz, har bir odam 150 ta insonning nomini aytadi, kamida, lekin ularning orasida o'zining ismi bo'lmaydi. Bu ummatlarning muammosi 5ta, 6ta, 7ta olimlarni deb, sheyxlarni deb, da'vatchilarni deb, masjid maslahatchilarini deb, ular eski maktab bizga mana bu ishlarni qilishga qo'yishmaydi. Lekin yo'q, har bir kishi erkak bo'lib turib aytish kerak. Bu ummatning muammosi menga o'xshagan insonlarni deb. Bugungi kunda javobgarlik musulmonlarni tark etgan. Bir vaqtlar shunaqa vaqt edi. Biz erkak edik. Erkak edik, haqgo'y, rost so'zlaguchi, bizini xato, kamchiliklarni tan oladigan. Endi esa yo'q. Allohning rasuli ummalar haqida gapirganlarida sallallohu alayhi vasallam ularni nimaga o'xshatdilar? Mening ummatimdan o'rnak, ular bitta gavda. Bu ummatlar xuddi bitta gavdadek. Uzot aytdilar, agar uning bir qismi og'risa, butun badan og'rig'ini sezadi. Gavdaning bir qismi og'riganida tunda butun badan uyqusizlikdan mudrab chiqadi. Nega? Chunki og'riq bilan kurashadi infeksiyaga qarshi. Bugun bizni bir gavdadek his qilyapsizmi? Rostdan, bugungi kunda biz sidqidildan bezovta bo'lyapmizmi dunyoda bo'layotgan ishlar uchun? Rostdan, o'zingizni shu gavdaning bir qismi deb his qilyapsizmi? Axir javobgarsiz. Bilasiz birodarlarim, mening vaqtim chegaralangan. Dunyoda bo'layotgan ishlarni chetroqqa qo'ya turaylik. Keling, men va siz qilayotgan ishlar, amallar haqida so'zlashamiz, chunki bu to'g'ridan-to'g'ri ummatlarga ta'sir qiladi. Har bir qilayotgan gunohingiz qalbida iymon va tauhid bo'lgan har bir insonga ta'sir qiladi. Mening xabarim bor sizga. Siz musulmon bo'lishga ahd qilgan kuningiz, Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad uning rasuli degan kuningiz. Siz islom diniga kirdingiz. Islom diniga kirganingizda siz ummatlar qatoriga o'tasiz. Ummatlardan biri bo'lganingizda esa gavdaning bir qismiga aylanasiz va sizni qilayotgan amalingiz ummatlarga ta'sir qiladi. Odamlar o'ylashadi, agar men namoz o'qishni xohlamasam, bu sening ishing emas, bu Alloh bilan mening o'rtamda. Eshitganmisiz shu so'zlarni? Hech kim menga gapirishga haqqi yo'q, menga faqat Alloh hakam.
Faqat Alloh menga hukm chiqaradi. To'g'ri, faqat Alloh senga hukm chiqaradi. Lekin men afsuski, mening xabarim bor senga. Sening kamchiliklaring menga, xotinimga, farzandlarimga, qolgan ummatlarga ta'sir qilyapti. Ya'ni seni to'g'ri qilayotgan amalinga ishim bo'lmasligi kerak. Seni qilayotgan haromingga gapirmasligim kerak. Bu ishing to'g'ri emasligi haqida senga aniq ogohlantirishlar bermasligim kerakman. Allohning rasuli sahih hadisda. Allohning rasuli Allohning nomi bilan qasam ichib aytayaptilar. Yaxshilikka buyuring, yomonlikdan qaytaring. Bu javobgarlik har bir kishining bo'ynida. Bunga javobgar faqatgina shayxlar yoki olimlar emas, qalbida iymon, tavhid bo'lgan har bir inson javobgardir. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarish. Nega ey Allohning rasuli, nega bu mening ishim? Agar men xohlamasam-chi? Uzot aytdilar, siz buni qilasiz yoki Allohga qasamki, Alloh sizlarga jazo jo'natadi. Siz duoga qo'lingizni ko'tarasiz, Alloh esa qabul qilmaydi. Siz hayotingizni nimalar qilyapsiz? Hayotingiz bilan nimalar qilyapsiz? Qarang, nima bo'lyapti bizga butun dunyoda? O'z yurtingizda siz bilan nimalar bo'lyapti? Bilasizmi, men Sinida uyimdan chiqqanimda bu yerga kelish uchun aeroportga 4 soat oldin chiqdim. 4 soat oldin. Nega? Chunki men bilaman, aniq savol javob bo'ladi. Nega men bu yurtda yashayotganim haqida? Men o'z uyimda jinoyatchiga aylandim. Men hujjatlarimni tayyorlagandim va o'zim ham tayyor edim bu narsaga. Nega? Chunki London aeroportiga kelib qo'nganimda meni yana 4-3 soatlik savol javob kutardi. Nega? Bironta ham sababsiz. Faqat bir izoh. Meni ko'rinishim musulmoncha. Nima qilyapmiz bu bilan? Biz ummatlar, biz bir tanu, bir jon. Biz alohida shaxs emas. Bizda bunaqa narsa yo'q. Bizda bunaqa narsa yo'q, birodar. Faqat Alloh menga hakam degan. Tinch qo'y meni, qo'y xohlaganimdan yashay. Yo'q, birodar. Seni qilayotgan amaling menga ta'sir qilyapti. Meni qilayotgan amalim senga ta'sir qiladi. Siz o'ylashingiz mumkin, axir qanaqa dalilim bor? Chunki Alloh haq subhanahu va taolo musulmonlarga xuddi ummatga muomala qilgandek muomala qiladi. Alloh haq subhanahu va taolo ne'mat tushirganda kimlarga degadi? Hammaga degadi. Xuddi shuningdek jazo tushirganda ham hammaga degadi. Allohning ne'mat tushganda har bir kishi undan totiydi. Alloh haq subhanahu va taoloning g'azabi, la'nati tushganida esa hammani o'raydi. Musa alayhissalatu vasallamning xalqini qurg'oqchilik bosganida suv yo'q edi. Yemak yo'q edi. O'simliklar so'lib, hayvonlar o'lib ketayotgan edi. Ichimlik, yegulik ham yo'q. Odamlar qiynalib o'lib ketishyapti. Payg'ambar ham o'sha yerda va odamlar Musoning oldiga kelishdi. "Ey Muso, nimalar bo'lyapti?" Muso qo'llarini ko'tarib, "O Alloh, xalqim bilan nima bo'layotganini ko'rib tursan. O Alloh, biz sendan yomg'ir so'raymiz." Muso yomg'ir so'radi. Ular bulutlarni kutishyapti, lekin hech narsa sodir bo'lmayapti. Muso so'radi, "O Alloh, nima bo'lyapti?" Endi eshiting, Alloh nima dedi? "O Musa, sening xalqingning ichida bitta gunohkor bor. Bir dona. Bizning shahrimizda-chi, nechta gunohkorlar? Qanchadan qancha musulmonlar namoz o'qishmaydi. Qanchadan qancha singillarimiz hali ham hijobsiz. Hattoki Fotiha surasini to'g'ri o'qiy olmaydigan qariyalar bor. Ey Musa, sening xalqingning ichida bir dona gunohkor bor va men o'sha bir insonni deb yomg'ir yog'ishini taqiqladim. Yana siz menga aytyapsiz, aql bilan so'zla, tuni bilan ibodat qilish nohaqlik deb. Lekin bu bir insonni deb payg'ambarga, odamlarga, beozor ayollarga, jonivorlarga, o'simliklarga taqiqlangan yomg'irni bekor qilmaydi. Bir insonni deb. Va Musa haqiga qarab, "Ey mening xalqim, orangizda bitta gunohkor bor. Chiq va o'zingni tanishtir." Tasavvur qiling, payg'ambar so'rayapti. Endi u tushuna boshlaydi. Meni deb, meni qilgan gunohimni deb, mening amalim Allohdan va mendan boshqa hech kim bilmaydi deb o'ylaganim. Endi bu inson tushundi. Mening kamchiligim deb, butun xalqim azob chekyapti mening gunohim deb. Uning ko'nglidan o'tgan hislarni tasavvur qiling. Musa aytdi, "O'zingni ko'rsat, kimsan? Chiq." Tasavvur qiling, qanaqa inga uyat. Endi bu inson tushundi. Dinga qaytdi. Allohga tavba qildi. Lekin u kimligini ko'rsatmadi, aytmadi Musa alayhissalomga. Muso kutganda kimdir chiqqandi, lekin hech kim chiqmadi. Muso qaytdi va Allohdan so'radi. U hayratda edi, chunki yomg'ir yog'a boshladi. To'g'ri, yomg'ir yog'di. Muso baxtiyor, lekin uning xayolida bir savol eshitdi. Alloh subhanahu taolo unga nima dedi? "Ey Muso, men uni deb, uni bir o'zini deb yomg'irni taqiqladim. Lekin u kechirishimni so'radi, tavba qildi, men qabul qildim. Endi uni deb, uni bir o'zini deb yomg'irni yog'dirdim." Musa qiziqib so'radi,
O Alloh, aytgin menga, kim u inson? Alloh Haq Subhanahu va taolo aytdi. O Musa, men uni gunohkor payda oshkor qilmadim. Endi o'ylab ko'r. U tavba qilib menga qaytganda oshkor qilamanmi? Bilasizmi, bu o'tmishning hayratlanarli joyi qayeri? Faqatgina Alloh yomg'ir yog'dirgani emas. Bilasizmi, men nimani qiziqarli ko'ryapman? Bu inson irodali inson bo'lgan. Tan olishi uchun, turib aytish uchun men adashgandim deb. U irodali bo'lgan. Tan olishi uchun, uning kamchiligi xalqini qiynayotganini. Irodali Allohga qaytish uchun va Alloh uni qabul qildi. Ko'pchiligimizda bo'lmagan sifat bu dunyoda bo'layotgan voqealar menga o'xshagan insonlarni deb turib aytib biladiganlar qani mening kamchiliklarim uchun qalbimda din yo'qligi uchun tunlari qilayotgan gunohlarim uchun mening ko'zlarimning gunohlari uchun mening ishlarim uchun yo'q biz barmog'imiz bilan hammani har bir kishini ko'rsatamiz o'zimizdan boshqa Alloh aytayapti u insonlarni holatini o'zgartirmaydi qachonki ular insonlar o'z holatlarini o'zgartirmagunlaricha aka singillarim siz hayotingizda qilayotgan hamma narsa faqatgina musulmonlarga emas o'zingizga ham ta'sir qiladi qilayotgan ishingiz nima bo'lishidan qat'iy nazar gunohlaringiz nima bo'lishidan qat'iy nazar hayotingizdagi noto'g'ri va harom bo'lgani farzandlaringizga ota-onangizga butun ummatga ta'sir qiladi Haqli ravishda teskarisi Allohga qasamki, birontangiz yaxshi ish qilsa, faqat uning o'ziga foyda tegmaydi. Qolgan insonlar ham uning yaxshi amalini foydasini ko'radi. Bizda tauhid bor. Bu islomga qarashli, mana shu ummatdir. Kimki ishonsa, Allohdan o'zga ilohi yo'qdir, Muhammad uning rasuli va buni chin dildan aytsa, u musulmondir. Sizga bu yoqadimi, yoqmaydimi? Sizni masjidingizda namoz o'qiydimi, o'qimaydimi? Sizni imomingizga ergashadimi, ergashmaydimi? Qalbida tauhid, iymon bor va u aniq aytayaptimi bu haqida? Sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Sizni shayxingizni qabul qiladimi, qilmaydimi? Bu musulmon degan haqiqatni o'zgartirmaydi. Toki tilidan yoki qo'lidan aniq kufr bo'lmagunicha, u musulmon sizga yoqsa yoqmasa ummatning bir qismi. Kim bizga huquq berdi birovni musulmon yoki musulmon emasligini aytishga? Hattoki sahobalar qila olmagan ishni biz qilyapmiz. Allohning rasuli yonlarida 200 namachilar yashagan. Ular yonma-yon yashashgan. U kishida ularning ro'yxati bo'lgan. Hattoki yaqin sahobalari u haqida bilishmagan. Siz bilan mencha u musulmon, bu musulmon emas deb bemalol aytamiz. Bizning o'zimizni jamoatimizda tinchlik yo'q. Bizning o'zimizni masjidlarimizda odamlar ayrilishgan. Bizning oilalarimizda mehr yo'q, sabr yo'q, tan olish yo'q. Ayrilib ketganmiz, lekin bu bugungi kunda oddiy hol. Kulish, bir-birini ustidan mazah qilish oddiy hol bo'lib qolgan. Istagan qurtoy qo'liga telefon olib, olimlarni, imomlarni va boshqalarni haqorat qilib Biz esa so'rayapmiz. Nega bu holat bizlar bilan bo'lyapti? Sizlar bilan men javobgarmiz. Sizlar bilan men birodarlar qilayotgan ishimiz, amalimiz ummatga ta'sir qiladi. Lekin siz biroq nima qilyapsizmi? Mehr, muhabbatni tarqatish uchun. Birodar, men hech kim eshitib o'tirmaydi. Qarang, o'zini kim deb hisoblaydi? Men hech kim, men hech narsa. Qachonki sen o'zingni hech narsa deb hisoblasang, hech narsasiz bo'lasan. Qachonki sen o'zingni hech kim deb hisoblasang, mening xabarim bor senga, sen hech kim bo'lib qolasan. Bizning ruhimiz sindirilgan edi. Dinga bog'liqlik tark etgan bizni. Muhammad al-Fatih 4 yoshga to'lganida, 4 yoshar, 4 yoshlik, ya Alloh, 4 yoshar. Onasi uni sohilga olib bordi va u sohil bo'yidagi Konstantinopolni ko'rsatdi. Va u aytdi: "O Muhammad, ko'ryapsanmi bu joyni?" U esa javob berdi: "Ha, ona." Uning onasi aytdi: "Bir kun kelib sen bu yerni egallaysan." 4 yoshar. Bugun oldingizga 4 yosharlik go'dak kelsa, "Ket bu yerdan, mitti. Ket berdim." Bunga kunda rostdan o'ylab ko'ring. 10 yoshar, 15 yoshar bola Siz unga qarayapsiz. U yosh, hali ahmoq. Ket berdan PlayStationing o'yna. Siz bolaga bo'sh joyga qaraganday qarayapsiz. U bo'sh joy bo'lib qoladi. Bu kimning aybi? Qaysi davlat senga aytayapti, yosh bola bilan xuddi ahmoq bilan gaplashgandek gaplash deb. Qaysi sistema xotining va farzandlaring bilan shunaqa gaplash deb peshonangga pistolet qo'ydi. Allohga qasam, birodarlar, uyg'onishimiz kerak.
Ammo muammolaringizni yechimi bu diningizda, boshqa joyda javob yo'q. Alloh subhanahu taolo aytdi: "Bugungi kunda men sizni diningizni mukammal qilib berdim. Sizga ne'matimni batamon qildim. Hayotingizda to'qnash keladigan istagan muammo, istagan sinov, ofat yoki qiyinchilik javobni faqat Alloh subhanahu taoloning dinidan va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan topasiz. Javob kerakmi? Alloh subhanahu taoloning diniga keling. Men sizga aniq yo'l qoldirdim", dedilar Allohning rasuli. Aniq yo'l. Bu gumonlar qayerdanligini bilasizmi? Bu chalkashuvlar, chunki bu bizning hayotimizga kamlik qilyapti. Bugungi kunda Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari qanaqa holatda? Birodar, bu farzmi, sunnatmi? Sunnat. Xudoga shukr, qilishim shart, farz deb o'ylayapman. Sezyapsizmi shunaqa muomalani? Biz bilan sahobalarning o'rtasida farq ana shunda. Biz Allohning rasulini har bir sunnatlarini qoldiryapmiz, chunki bu shunchaki sunnat. Ular esa har bir sunnatni bajarishgan, chunki bu u zotning sunnatlari. Istaysizmi baxt va omadni, o'zgarishni? Bu narsa bo'lmaydi. Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari to'liq hayotingizga kirmasa. Bo'pti, ko'p so'zlab yubordim. O'ylaymanki, aniq va tushunarli gapirdim. Biz uyg'onishimiz kerak va javobgarlikni qabul qilishni boshlashimiz kerak. Biz qo'limizni ko'tarishimiz kerak va aytishimiz kerak: "Men javobgarman. Bu hammasi meni", deb. Yaqindagi masjid yoki imom haqida xavotir olmang. Siz va men o'zgarishni